dasturimizda albatta hali kamchiliklar juda ham ko'p. Misol uchun, biz xohlagandek dizaynga ega bo'lmadik. Kelinglar, endi dizayn bo'yicha ishlasak. Xo'p, birinchi o'rinda mana bu yerda rangi bu yerda boshqacha, ya'ni oppoq, va bizlar esa sariq ko'rinishda turibdi. Kelinglar, buni biz ham oqqa o'zgartirib olamiz. Demak, amber o'rniga white qilamiz. Mana va mana bu elevation, ya'ni kartda demak, foydalanuvchilar foydalanuvchi qismiga o'tamiz. Demak, kart qismida elevation, ya'ni soyasi bor. Elevation bu soya. Elevation soya. Demak, soya. Soyasini 0 qo'yamiz, ya'ni shunda yo'q soya qilamiz. Mana ko'rganmisangiz, soyasi ketdi va bular endi bilingani yo'q. Alohida ko'rinib turibdi. Demak, ana endi ko'rayotgan bo'lsangiz, contact list, ya'ni to abbardan ro'yxatimizgacha ozgincha ko'proq joy bor va biz ham joy cho'ramiz. Demak, uning uchun biz boshqa bir widget ishlatamiz. Bu sized box degani. Sized box bu o'lchamli quti. O'lchamli qutiga biz qanaqadir o'lcham berishimiz mumkin. O'lchamli bo'sh quti deylik. Va buni biz aynan joy uchida ishlatsak bo'ladi mana. Ko'rdingizmi? Menimcha yaxshi bo'ldi. Ana endi ko'rayotgan bo'lsak, bularni orasida ham o'zgincha ko'proq joy bor. Biz ham ochib olamiz. Demak, mana buni birinchi yuz qilamiz. Vot, menimcha yaxshi bo'ldi. Ana endi lekin bular ko'rsangiz, hozir bir ko'rsataman. Mana buni yana bir amberga qaytaraman. O'rtada turmayapti. Bularni o'rtada qilishimiz uchun tak, foydalanuvchiga kiramiz. Mana kartimiz ichidagi listani, chunki mana bu hammasi rasmimiz, ismlar, raqamlar, telefon raqamlari va knopkalar list style ichida joylashgan va ana shu list style ni biz o'rtaga joylashtirishimiz kerak. Buni yo'li buni center widget bilan o'raymiz. Saqlanib bo'lsamiz, mana o'rtasiga o'tdi. Ko'rdingizmi? Ana endi men bemalol buni yana oqqa o'zgartirib qo'ysam bo'ladi. Mana menimcha ancha joy bo'lib ketdi qoldi. 90 ga qisqartirsak ham bo'ladi. Menimcha endi yaxshiroq bo'ldi. To'g'rimi? Albatta bizada bu yerda ikonkamiz sal boshqacharoq. Nu menimcha bu unchalik katta farq qilmasa kerak. Ana endi keyingi qiladigan ishimiz bu mana bu float action button, ya'ni pastdagi knopkamiz. Demak, bu esa biz maindan scaffoldni ichida qilishimiz kerak. Bodydan keyin, demak, save area bilan tugayapti. Bedesa floating action button qilamiz. Floating action button widgetdan foydalanamiz. Va bu demak, asosiy bizdan so'raydigan narsasi on pressed parametr hisoblanadi, ya'ni bosilganda nima bo'lishi kerak. Hozircha hech narsa bo'lmasin, shunchaki bo'sh qoldiraman. Virgul, ups, buni qilamiz. Va buni ikonka qo'ysak bo'ladi. Demak, child text mask, albatta ikonka qo'yamiz. Icon search qilamiz mana bunday. Va yopamiz. Mana. Ko'ryapsizlar-a? Tak, menimcha deyarli tugatdik. Faqat yana bitta narsa qoldi. Ko'rayotgan bo'lsangiz, bu yerda shriftda sal boshqacharoq, ya'ni fonti, to'g'rimi? Biz ham qo'shimcha fon o'rnatishimiz mumkin bo'ladi.